Hammaga Behruz Gami kanali ham, Gami kanalida ham zo'r videolar chiqadi. Obuna bo'lib qo'yinglar. Biz 20 mingta bo'lishimiz kerak. Qumdan effekt narsalar beradi videosi. Qaniki modini qo'yishni o'rgataman. Avvalgi videoda qumdan effekt narsa beradi degan video chiqardim, esingizda bo'lsa. Ana shu modni qanaqa qilib, u menda borda, u sizlarga Telegramdan qo'shishni o'rgataman. Uning uchun mana bu yerga kirasizlar. Keyin esa mana bu yerga kirasizlar va mana buning ustiga bosamiz, aptekning ustiga. Keyin esa yo'q, mana bu glava degan yerni bosamiz. Keyin esa pechkaning ustiga o'tib, mana bularning hammasini, mana bundan tashqari, yo'q, xato ketdi, o'chiramiz. Shularning barisini yoqib chiqishim kerak. Yoqib chiqishlar kerak. Keyin esa chetdan mana, yo'q, chetdagi mana bu yerga o'tasizlar. Keyin esa mana buning hammasini yoqib chiqasizlar. Birin ketin. Keyin esa buni yo'q keyin esa bo'ldi va biz bosamiz. Hozir video o'yinga tushguncha qaytaman. Tushib olsin. Mana qaytdik. O'yinga ham tushdik. Endi biz qumli joy topishimiz kerak. Mana do'stlar, epik narsa beryapti. Sizlar ham albatta qo'shinglar. Minecraft modlar kanaliga ham bu modni albatta tashlab beraman. Hammaga xayr, obuna bosib qo'yinglar. 20 ta bo'lishimiz kerak. Hozir biz 13 tamiz. Xayr, sog' salomat.